Slime. Slime. Yo'q, mana qaranglar. Backgroundsga tushib qoldim. Nima qilish kerak bu yerda? Nima qilish kerak bilmayman. Mayli, aka bitta bosamiz. Uzun narsalarni Parni sotaveramiz. Hammasini qo'yib yuboraman. Ready'ni bosing. Ready bosaman. 10 foizligini bersa, u ham. Yaxshi. Mana nima? Qaranglar. Turib qolganim. Tushib qoldim. Qaranglar, hozir qanday kirishni o'rgataman mana. Respawnni bosib yuboramiz. Sizlarga hozir men buni sizlarga o'rgataman. Buni bosasizlar va noto'g'risini bosib yubordim. Mana o'tdim. Mana easy o'tib ketamiz. Bundan o'tib. Qaranglar. Obunachilar, shuni o'tamiz. Keyin ana binoshi rang turibdi, internet ishlamayapti. Ne borib olsin. Biz ham hozir borib olamiz. Ana shu короче, binoshi narsa turibdi-da. Key, keyboardlar. Sal ishlasa bo'ldi keyin. Dahshat чёткий narsani topib oldik biz. Mana kelyapti. Ya şuradan a golden chiqsa ya. Wow. Mana. Mana yerda yo'q. Shuni ustiga turasanlar va taram mana.